Hammaga salom. O'zbekiston terma jamoasida karyerani davom ettiramiz. Klublar va terma jamoalar o'ynayotgan turnirda hozircha birinchi o'rinda turibmiz. Ham klublar, ham terma jamoalar ishtirok etayotgan musobaqa. Ispaniyaga qarshi o'ynaymiz bugun. O'yinga start berdik. O'zbekiston Ispaniya. 18-chi tur. O'tgan turda Sitining yubirgi. Bugun esa Ispaniya bilan o'ynaymiz. PES 21 da boshladik. O'zbekiston boshlab berdi. Yo'q. Laport, Rodri, Marata. Sarabia. O'zi Koke oldinga bormoqda. Qaytardi amallab. Otabek Shukurov. Shomurodov. Yaxshi. Hozir Hoshimov, Iskandarov. Gol! Igor Sergeyevdan gol. 1-0. Laport. Koke. Alba. Fati. Yaxshi. Gol 2-0. Bemalol yutamiz Ispaniyani o'z maydonimizda. Chempionlik sari yana bitta qadam katta. Hozir qaytardi. Bratar yaxshi o'tiribdi. DHA. Otabek Shukurov hozir oshirib beradi. To'plan hozir Alvaro Morata, Ansu Fati. Rodri. Ansu Fati. Va sal qoldi hozir Marata gol urishiga. Suyunov qo'shirib berildi va oldirib qo'ydik hozir. Darvozabon egallab oldi. Bo'ldi, birinchi taym tugadi. 2-0. Sergeyevdan dubl. Laport. Gavi maydonga tushdi. Llorente o'rniga. Koke. Hozir. Va offside. Suyunov. Yaxshi. Hozir sal qoldi, hozir yetmadik. Alvaro Morata. Marcos Llorente.
Yaxşı. Hazır yanan sufati da top. Va. Chiroyli gol urdi hozir. İspanlar gol. Gol muallifi Pablo Sarabia. Yaxshi. Alvaro Morata. Yok. Aspilicueta. Morata. Hozir. Vay, bu qiyin ishini qara. Hozir juda qo'pol xatoga yo'l qo'ydik. Q2. Durang. Comeback amalga oshirishda hozir. İspanlar. Rodri. Olma. Alvaro Morata. Olib qo'ydik to'pni. Yaxshi. Hozir qanotga. Vay, hozir azgina qoldi gol urishimizga. Mana yutib ketardi hozir. To'p bilan hozir. Yaxshi, Sarabia, Koke. Vay, sal qoldi hozir. Sal qolishiga sal qoldi. Va bo'ldi, o'yin tugadi shekil. Atvarota. Yana bir chek to'pi. Hozir qozi oldiramiz o'zi. Va vay sharmandalar mo qilgan ishini qara. Bitkazib qo'ydik. Asensio tushdi maydonga, o'yin tugadi-yu. Bo'ldi. Yutkazdik. Comeback amalga oshirishdi ispanlar. Hozir turnir jadvalini ko'rsataman. 2-0 yutayotgan edi birinchi taymdan keyin va 3-2 yutkazib qo'ydik. Super comeback. Mana turnir jadvali ko'rib turibsiz. Hayr salomat bo'ling.